sadoq. Bu so'z tilimizda bir necha ma'noni anglatadi. Qadoq so'zining dastlabki ma'nosi qadimgi og'irlik o'lchovini bildirib, bu o'lchov 1 funtga, ya'ni 409 mingdan 512 gramga teng. Afandi ishonmay, mushugini tortib ko'rsa, 4 qadoq chiqibdi. Latifadan. Shuningdek, qadoq so'zining chega, yamoq ma'nosi ham bor. Bitta qadoq bilan butun bo'ladigan likopcha jurnaldan. Qadoq so'zining 3-chi ma'nosi qo'l yo oyoq kaftlaridagi qabariqlardir. Valaka qo'lining qadoqlari azor berishdan qo'rqayotgandek xotinining peshonasini avaylab siladi. Mirzakalom Ismoiliy. Bu so'zning 4-chi ma'nosi qog'oz yoki boshqa narsaga joylab mahkamlangan ma'lum miqdordagi choy yoki qandni ifodalaydi. Qadoq choy, qadoq qand.